Xayrli kun hammaga. Mashinani qaranglar, вообще olov chiqdi. Ancha bo'ldi, тонировка расширение ham o'tib qoldi. Buni to'g'irlatdim. Korreksiyalarim bor edi. Мойщик ni ozgina noto'g'ri urib, eshikni burunni qo'pashib qo'yishgan edi. Xullas, полный обновление qilib oldim. Mana shu mashinani 2 yil oldin Doston akam полный bron qilib beruvdilar. 210 mikronlik kristal plyonkadan. Oradan 2 yil o'tib yana keldim, lekin идеальный turibdi. Men sizlarga joy tushuntiraman. Aeroportdan kelaverishda raketda joylashgan, sim-simni to'g'risida Perfect Detailing, любой turdagi иномарка lar bor. Hozir men sizlarga mana shu insonni ko'rsataman. O'zimizni Qashqadaryodan jaydari insonlar, lekin kelsanglar, xudo xohlasa, narx-navo, sifat bo'yicha hammasini yorib qo'yishadi. Doston aka. Assalomu alaykum hammaga. Bizda barcha turdagi bron plyonkalar bor. Klientlar mijoziga qarab, xohlaganda chiroyli qilib topshiramiz. Любой ni qilamiz, a? Ha, farqi yo'q. Любой иномарка olib kelinglar. Istalgan сложность dagini qilib berishadi, xudo Bizda xohlasa. birinchi o'rinda sifat. Bu yoqda sifat.